Aziz yurttaşlar, hozir kunda butun dünyada yuzaga kelgan koronavirus pandemiyasi davrida davlatimiz tomonidan maktab o'quvchilarining uzluksiz ta'lim olishlarini tashkil etish maqsadida Xalq ta'limi vazirligi va O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi hamkorligida onlayn maktab loyihasi faoliyat olib borayotganligi barchangizga ma'lum. Mazkur televizion darslarni tasvirga olishga men kabi 100 dan ortiq o'qituvchilar jalb qilingan bo'lib, shu kungacha mazkur televizion darslar MTRK studiyalarida tashkil etilayotgan edi. Biz o'qituvchilar hamda teleradio kompaniya xodimlari uyimizdan O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining media markaziga qatnagan holda teledarslarni tayyorlayotgan edik. Hukumat komissiyasi tomonidan onlayn maktab loyihasining barcha ishtirokchilarini koronavirus infeksiyasidan himoya qilish maqsadida teledarslarni bir joyda tayyorlash bo'yicha qaror qabul qilindi. Shu munosabat bilan kuni kecha 21 aprel kunidan boshlab loyihaga jalb qilingan barcha o'qituvchilar va texnik xodimlar Toshkent shahridagi mazkur zamonaviy barcha qulayliklarga ega bo'lgan prezident maktabida tasvirga olish jarayonlarini davom ettirmoqdamiz. Televizion darslarni tasvirga olish uchun maktabda 4 zamonaviy studiya tashkil etilgan bo'lib, ular zaruriy anjomlar va texnik vositalar bilan ta'minlangan. Biz o'qituvchilar va teleradio kompaniya xodimlari faoliyati uchun kerakli barcha sharoitlar yaratilgan. Har birimizga alohida yotoq anjomlari va gigiyenik to'plamlar yetkazib berildi. Bundan tashqari loyihaning ishtirokchilari bo'lgan barcha pedagog xodimlarning yashash manziliga kundalik zarur bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berildi. Fursatdan foydalanib, barcha ota-onalardan davlatimiz tomonidan o'quvchilarini sifatli ta'lim olishlari uchun yaratilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanib, o'z o'rnida farzandlarini televizion darslarini o'z vaqtida kuzatib borishlari uchun yetarli sharoit yaratib berishlarini va nazorat qilishlarini so'rab qolamiz. Biz birgamiz, birga yengamiz. Uyda qoling.